Musofirning onasi degan ko'rsatuvimiz bor. Ana shu ko'rsatuvni bugungi qahramonimiz bo'lasiz. Mirzakram aka, iltimoslaringizga aytaman, sizni xursand qilish uchun kelyapmiz. Mana bugun farzandlarimizni qabul qilamiz. Rahmat, rahmat o'g'lim. Mana bunda esa onajon siz uchun. Voy Allohim, ne kutgan umum. Rahmat. Kitobimiz, mushkambar, zamzam suvi, mana bunaqangi chiroyli tasbehlar. Allohim. Farzandingiz sog'masin. O'zim ichimda oğlum yoğlu muğmen bilemeyi hiç kalp oğuldan kanmaz kızlarım deyip fahırlanıp içimge sığmaya yürüdü. Hazır geldi Mir Zahram'da bu mükafatım diye sahabası muğmen başımı asmanga yetkizdi. Buna kadar sana kütüme gelsiz. Yok muğmen kütüme. Ne gelsin diyem satmaydı zavut diyem işlem çıkmaydı. Ata şunuka ona şunuka ulu neyme. Qadrli do'stlar, siz chet elda yurib, ota-onangizga yetarlicha e'tibor qarata olmayotganingizdan o'ksimoqdamisiz? Endi bu muammo emas. Biz kanalimizda Musofirning onasi loyihasini tashkil etganmiz. Loyihada obunachimizning xonadoniga borib, obunachimiz nomidan ota-onasiga yoki bo'lmasa yaqinlariga sovg'a ulashamiz. Agarda siz ham biz orqali yaqinlaringizga sovg'a yubormoqchi bo'lsangiz, ekraningizga raqamlarga murojaat qiling. Keyingi manzil sizning xonadoningiz, keyingi sovg'a sizning onajoningizga bo'lishligi mumkin. Ko'nglim orzular solgan qishlog'im. Assalomu alaykum aziz do'stlar, barchaga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Bugun bizning manzilimiz Andijon viloyati Paxtaobod tumanida muzobunachimiz Akromjon akamiz, Mirzakrom akamizni qaynonasini tug'ilgan kuni bo'lyapti ekan. Onasini aniqrog'i shu munosabat bilan iltimos qilganida bizni nomimizdan borib onajonimizni xursand qilib keling deganliklar uchun Paxtaobodga yetib kelib kirib oila a'zolarini xursand qilib chiqishga harakat qilamiz. Rolikni oxirigacha ko'rib bittadan like ni bosib qo'ysiz. Demak, ketdik. Onaxon qanaqangi qabul qiladi, qanaqangi hayron qoladi. O'zingiz ko'rib guvoh bo'lasiz. Ketdik. Assalomu alaykum. Rahmat, rahmat bo'lsin. Bir kanda xonadan chiqib turadi. Endi Umringiz zo'r bo'lsin. 51 yoshga to'layapsiz aka. Rahmat. Avakim bilan birgalikda qo'sha qaring. Rahmat. Biz Qo'qondan kelyapmiz. O'karang. YouTube ijtimoiy tarmog'ida Musofirning onasi degan ko'rsatuvimiz bor. Ha. Ana shu ko'rsatuvni bugungi qahramonsiz bo'lasiz. Mirzakram akaning iltimoslariga binoan sizni xursand qilish uchun kelyapmiz. Mana bugun farzandlarimizni oldida qabul qilamiz. Rahmat, rahmat o'g'lim, rahmat. Yaxshimiz qilib ona. Rahmat, rahmat. Yaxshi o'tiribsiz. Rahmat. Mana bunda onajon farzandingiz aytgan sovg'alar hoji ro'mol oldi. Xudo xolisa kelajakda hoji ona bo'lishsin. Niyat qilibdilar. Xudo xolisa hoji ona bo'lishsin. Sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat bolalarim. Mana bunda esa onajon siz uchun. Voy Allohim, ne kutgan umum. Rahmat. Kitobimiz, mushkambar, zamzam suvi, mana bunaqangi chiroyli tasbehlar. Allohim. Farzandingiz sovg'asi yumshoq joy namozlari bilan. Xudo xolisa Kiyoviz, ha? Ham o'g'il, ham kiyov. Meni boshqa o'g'lim. Ana yig'layapti, tabriklaganda. Kelishlar desam, umuman boshqa narsa kutardim. Qizlarim qizqaraylik desam, yo'q, o'zim qaray deb maqtan hozir mana. Mana bunda endi avakim o'zi bozorga chiqib ketdi. Bilganim dunyoda. E, vaqtida. Avakimga ham xuddi shunaqangi bir chiroyli kitob ichida yaxshi bir kitobimiz, yumshoq joy namozimiz, mushkambar, zamzam suv tasbehlari bilan. Xudo xohlasa haj safariga borishga birinchi taraddudlarni ko'rib turamiz. Allohim kelajakda hojatda hojona qilsin. Xursandmisiz? Bilasizmi? O'zi hali qizlarimni tabrigidan o'zim bunday nima desam ekan. Bu onalarni nimasi umuman beqiyosda o'zim ichimda o'g'lim yo'qligi umuman bilmay hech qaysi o'g'ildan kammas qizlarim deb faxrlanib ichimga sig'may yurdim. Hozir endi Mir Zahramda bu mukofotimga sovg'asi umuman
başımı osmonga yetkizdi. Unaqa narsani kutmagansiz. Yo'q, umuman kutmadim. Mana bu doim hasi bolalari, avvalo bergan shu qizlarim. Qizlarim orqasidan bu doim bergan o'g'lim u mana sizlarni bolalar. Sizlar ham boshqa yurtdan mehmon bo'lib kelibsizlar, sizlarni ko'rishligim nasib qildi. Bularda hammasi Allohimni menga bergan rahmati. Doim ishingizlarga duo. Men shaqa onalarni doim ko'nini olishlik doim sizlarga nasib qilsin. Yelda xizmatdan charchamaylar o'g'illarim. Yashang. Mashinada sog'ani bergan o'g'lim Allohim doim ko'rmuchasini sog' qilsin, salomat qilsin. Menga o'xshab o'g'il ko'rmagan onalar hech qachon o'xshamasinlar. Men o'g'limga o'xshagan o'g'ilni kuyovlarni Xudoim hammaga bersin. Hammaga bersin. Doim yaxshiliklarda ko'rishni nasib qilsin. İkinci kuyovingiz ismi nima edi? Davronbek. U ham shu yerdalar. Ha, Davronbek akam. İkkalasi bittasi emas, ikkalasi bahonasi bosh qo'shgan. Qo'limda katta bo'lgan. U umuman yoshligida o'g'lim, bizning shogirdimiz bo'lgan mana bu katta qizim Mirzahram buyodi bolalari. Davronbek buni xo'jayini bo'ladi. Uni umuman kuyov deysa ham haqqim yo'q. O'g'il. Dada bu deb yurgan o'g'lim bu. Yasha. Bizda endi biz hunarmandmiz. Oddiy kasbchilikdan tirikchilik qilamiz. U o'zimizni qo'limizda kasbchilik hunarini o'rgangan o'g'limiz. O'g'il bo'lgan doim. Hazir huzurlar orqali o'g'il bo'lib ketgan. Yashasin, baxtli bo'lsin doim. Sog' bo'ling. Onajon, o'g'illaringiz ko'rib turibdi, o'g'illaringizga ikki og'iz dil so'zlaringiz bo'lsa. O'g'illaringizga. Bizim o'g'illarim, bu doim bergan rahmatlarim. Bu yoniga o'tding. Mama qizlar ham kelsa ham mayli. Bo'linglar. Gapiraveringlar, o'sha o'g'illaringiz mana ko'rib turibdi sizni. Bilasizlarmi, sizlarni sog'aylarda umuman tilim lol o'g'illarim. Buram bu safar kam gapiryapti demanglar. Xursandligimdan gapirmam yo'q-da o'g'illarim. Nima deyishga hayronman. Nima deyishga hayronman, to'g'ri. Boringlarga shukr o'g'illarim, rahmat. Doim uyimi to'g'risida bo'lib yuringlar. Sizlar borsizlar, biz bormiz. Hech qachon o'xsik qaldim, o'kinmaydi bolalarim. Sizlar bor, to'ldir. Mana bugun umuman to'ldim. Umuman bo'ldi bugun. Yashang onajon, boringizga shukr. Rahmat, rahmat, rahmat. Farzandlaringiz baxtiga molim. Kimni qizi bu ya? Mama qizi? Keng. Keng so'rashib qo'ying. Ismingizmi? Ismingizmi siz mama qiz? Kimni qizisiz? Mirzahram akami. Sizchi mama qiz? Siz ismingizmi? Zulayho. Zulayho, dadangizni sog'indingizmi? Dadangizga salom aytib qo'ying. Assalomu alaykum. Aytib qo'ying, dada qarab turibdi. Zulayho. Gapirib qo'y, Marjon. Marjon, gapir, gapir. Dada salom de. Assalomu alaykum, dada. Yaxshi ishlab yuribsizmi? Kim o'g'li bu? Keng so'ras, bu. Assalomu alaykum, kub qo'ying. Va alaykum assalom. Qalaysiz? Ismingiz nima? Qori bola. Qori bola. Ay, qori bola. Kim o'g'lisiz? Dadangizga assalomu alaykum deb qo'ying. Assalomu alaykum, ayva deb qo'y. Ustozlarga tushunasiz. Shunaqa. Nek qo'y. Yaxshi. Yaxshi. Bu bolalarga gapirdim, mama. Xursandmisiz ona? Umuman xursandman. Agar hozir biz kelib, ozgincha bo'lsa ham xursand bo'lgan bo'lsangiz, bugun bizdan-da baxtiyorroq inson yo'q, xudo xohlasa. Rahmat. Sog' bo'ling, ona. Shuncha umr berib sizlarni yetishtirganiga, bolalarimiz og'asiga ham rahmat bo'lsin. E'tiboriga, asosiysi e'tibor. E'tiboriga umuman, hozir endi sizlar qanchalik tushunasizlar bilmaymanu. Men umuman baxtliman. Qani endi hozir yonimda cholimam bo'lganda. Keladi. Bo'lganda qani hozir. Mayli onajon, mayli. Yaxshi o'tiringlar, sog' bo'ling.